Bu videoda tuxumni sindirsa yutqazasan challenge bo'ladi. Bizda 3 ta raund va 3 ta ishtirokchi bo'ladi. Ularga 50 ming so'm berilgan, 3 ta raundga 50 ming so'm yetkazib, narsa olishlari kerak va tuxumlarni asrab qolishlari kerak bo'ladi. Bo'lmasa biz videoni boshladik. Biz narsalarimizni olib kelib oldik. Mana ko'rishinglar mumkin. Hammani 3 ta raundga 50 ming so'mdan ajratilgan byudjetga shu narsalarni olishdi va hammasi tayyor. Sizlar bo'lsa like va obunani bosib qo'yinglar hozir o'zida, chunki biz tezroq 50 ming bo'lishimiz kerak va bo'lmasa nima qilamiz, bro? Boshlaymiz. Давай. Bizada ko'rib turganlaridek tuxumlar bor va tuxumlarni bitta-bitta egalariga tarqatib chiqamiz. Zohirbejon, bu sanga duo qilib qo'yasan bitta. И endi Mezosjonga beramiz. Mezos, Mana nima gap, tuxumim, ishlar mana. qalay? Mana sizga tuxum. O'zingiz Qarang. emasmi ish qilib? Yo'q, anu tuxumniki, короче, Tovuqniki. Tovuqniki. Xo'p, Mezos, siz nimadan birinchi raundda nimadan yasamoqchisiz? Bizada xullas birinchi raundga oddiy narsa, lekin juda ham oddiy. Oddiy порошок dan foydalanamiz. Arzon порошок. Да. Ikkinchi raundga Yo'q, ikkinchi raundda keyin Yo'q, aytamiz. ikkinchi raund. Uchinchi raund sizlarga секрет bo'lib qoladi, nimadan yasashimizni ko'rsatmaymiz. Ikkita raund bo'ladi. Uchinchisida просто секрет, o'zinglar bilmagan holda nimadan yasashimizni ko'rasizlar. Like, obuna esdan chiqmasin. Bo'lmasa, anu san nimadan yasaysan, harf? Yix, Zohirbek, korzinkani ko'chirib kelganmisan san? To'rtta ekan. To'rtta, shunda san salfetkadan yasasan birinchi raundga? Ha. Uchinchi raundga narsang bor, faqat ko'rsatma obunachilarga. Bo'ldi. Tayyormisan san? Tayyorman. Hammani tuxumi but-butun, hammani tuxumiga hech narsa qilmagan va kelinglar, endi man sizlarga nimadan yasashimni ko'rsataman. Так. Ko'rishinglar mumkin, bu yoqda ikkita хитрый lik yo'li bilan qilganman. Ну, menimcha hech narsa qilmasa kerak, ya'ni sinmasa kerak deb o'ylayapman, yana bilmadim. Ну, bo'lmasa endi bolalar tarqalib bemalol hamma narsalarni yasaverasizlar. Endi men ham yasashga o'taman. Короче, obunachilar, endi men yasayman. Bizada mana shu narsalar bor va buni nima qilamiz desanglar, buni olamiz и o'rtasiga tuxumni qo'yamiz. Bu hech narsa qilmasi kerak. Так. Menga kimdir поддержка qila oladimi, mabodo yordam berishga? Kimdir kelib oladimi? Ya seni chaqirmadim, yo'qol lo'la, ishingni qilver, o'zingga yasur. Man buni Nima ochib- yordam, nima yordam? Ochib bering shunda, man bundoq boylashib olsangiz yaxshi bo'lgan bo'lardi, anaqa qilsa. Obunachilar, ko'rib turganlaridek, mana man narsam бомбочка mni yasab oldim, tuxum turibdi ichida. Mana bundoq qarasanglar, mana ichida tuxum bor. Xo'p, biza birinchi raundga oddiyroq narsa tayyorlab keldim. Ну, oddiy порошок buni nomi. Lekin bilmadim, menimcha saqlab qololmaydi bu tuxumni, 100 talik bilaman. Ko'ngil uchun bo'lsa ham bunaqa baland bo'ladi deb o'ylamagandim men bu tepaligi. Mana. Xullas, tuxum, bizlar asosiy tuxumimiz. Buni himoya qilish uchun порошок ichiga tiqamiz. O'sha hozirdan sinaman deyapti lekin. Xo'p, solamiz va skotchlab tashlaymiz butunlay. Endi nima bo'lishini bilmayman. Порошок, lekin men xato qilganimni hozir tushundim. Порошок sal teparoqdan ochishim kerak edi. O'sha aniq yutqizishim. Mayli, birinchi raundda kimdir yutqazishi kerak, Mayli. Lekin yutganga чётко sovg'am bor mani, o'sha sovg'ani yutgan odamga beraman. Ну, oxirigacha ko'rsanglar sovg'a nimaligini bilib olasiz. Bizda 3-raund Yo bor. Gapiring, yo skotchlang. 3-raundga super narsa tayyorlayman. Unda hech kim meni yutolmaydi u narsa bilan. E, qo'y. Oxirida guvoh bo'lasizlar. Eng oxiri men tayyorlayman. Qo'y. Videoni oxirigacha ko'ringlar, bolalar. Bo'ldimi? Да. Otingchi? Hello. Yo'q. Tashlanadi, bu otilmaydi. Endi mana bu gada egali. Voy, nima qildi mana menga? Ulug'bek aka. E, man nima qildim senga? Chup. Voy, Ulug'bek aka. E, qara. Man yerda o'tiribman-da. Man senga nima qildim, savol? Mayli, qo'yavering, yasashni boshlayman. Bundoq qilamiz. Skoch bering. O'zingcha zo'r narsa qilyapman deb o'ylayapsanmi, Zohirbek? Ha. Buniki ham manimcha sinadi, sinadi deb o'ylayapman man. Yana De, bilaman. skochlar bor o'rtasida. Ustiga qo'y дальше. Tuxumi tushib ketdi. Obunachilar, kim men bilan kaptur o'ynaydi? Tep, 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 oshir, oshir, o'tga tep. Mana buni qaranglar, mana buni. Bu mana becharadan nima? Mana bu Voy. Короче, bo'lmasa bizada hamma narsalar tayyor. Endi mana buni uchiga chiqamiz-da. Короче, endi mana shu ustiga chiqib, mana shundan tashlab ko'ramiz. Ba'zi bir odamlar chiqolmaydi, o'shaning uchun operator bilan o'zim chiqaman. И ko'rasizlar, kimniki Это я. Sinadi, kimniki sinmaydi. Mana ichiga kirsa ham bo'lar ekan, lekin qanaqadir. Like bosib obuna bo'lsanglar, обязательно ichkariga kirib ko'rsatib beraman. Biza o'sha birinchi raund tugatgunimizgacha like, obunani bosinglar, ichkariga kiramiz. Let's go. Короче, bizada birinchi raund boshlandi va birinchi bo'lib manikini tashiydigan bo'ldik. Bo'lmasa sizlar tayyor bo'lsanglar, like, obunani bosinglar, shu yerga chiqamiz, ustlarimiz ham dabdala bo'ldi. Operator dumalab ketmagan orqaga. Shuncha harakat uchun like, obuna esdan chiqmasin, tezroq 100 mingta bo'lishimiz kerak. 1 2 3. Ketdi. Oy! Sinmadi. Sinmadimi? Sinmadi, sinmadi. Bu yoqga Butun. ko'rs. Ochib ko'rsat. Ey! Ey, jinni! Endi sindi. Bu jinnimi bu? Ma ichini ochib ko'rsat. Sinmadimi shunda ham? Otchi. Ot. Ey, тупой. Otchi. Obunachilar, emasligiga ko'rsataman mana. Так. Mana olmos tuxumim bu, obunachilar. Bu sinmadi. Endi kimni gali? Qaysi biringlarni galinglar endi? Zohir Maniki. benikimi? Maniki. Siznikimi? Bo'ldi. Короче, endi Mezus, keyin tashlaymiz. Layk va obunani bosish esdan chiqmasin, tuxumim sinmadi. Endi keyingisiga o'tamiz. Mezus, nima deb o'ylaysiz? Mana bu granata sinadimi, yo'qmi? Sinadi 100%. 100%mi? Bo'ldi, obunachilar, endi Mezus, keyin tashlaymiz. Sizlar kommentariyaga yozinglar. Sinadimi, yo'qmi? Nima deb o'ylaysizlar? Bu menimcha ham sinadi deb o'ylayapman. Va tayyormisiz birov o'zingiznikini sinishga tayyormisiz? Bundoq sindiramiz buni. Operator ketdi. Voy! Ovozini Sindi. eshitdingizmi? Ovozini. Sindi уже lekin. Qaytarib ochish shart emas. Ochib ko'ringlar, sindimi, yo'qmi? Sinmadi! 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 E, qanaqa qilib? Sinmadi! Yo, charsillagan ovoz chiqib sinish kerak edi-ku bu. Ya'ni, честно, man o'ynayman, ketdim, past kalla tashlayman, tushib keting. Sinmadi! Yo, qanaqa qilib sinmadi? Men E? уверен edim lekin sinishiga. Yo, sinishi kerak edi-ku bu. Qanaqa qilib sinmadi? Nimaga? Endi Zohirbeyknikini tashlaymiz dedi obunachilar. Buniki lekin точно sinadi, mana qarasanglar, qopti. Tayyormisizlar, bolajonlar? Zohirbek, qani? Tayyormisan? Ochish o'ziga 1 soat vaqt ketadi buni. Voy, bu Birinchi bomba yasabdi-ku. E, bu sinmagan 100. Sinmaganmi? E, mana. Voy! Singanmi, yo'qmi? Butun. Voy! E, o'ynamayman man sizlar bilan. Вообще sizlar o'ynamayman man. Sinmabdi, obunachilar, mana shu ham. E, Ushay unda. Давай, давай. E, Endi sindi. Bo'ldi. Zohirbekka ball berilmaydi, Zohirbekniki sindi. Короче, obunachilar, bo'lmasa biz ikkinchi raundga o'tamiz. Like, obuna esdan chiqmasin. Ko'p aytaman, chunki obuna ham like ham bosishmayapti. 10 mingta obuna chiqib beringlar va 10 mingta like qilib beringlar. Zo'r video chiqaramiz. O'shaning uchun like, obuna esdan chiqmasin. Muslim, pastga kalla tashlaymiz endi, tush никак bu yerdan. Bizda ikkinchi raund boshlandi va ikkinchi raundda Zohirbek boshlab beradigan bo'ldi. Sen Man nima qilasan? birinchiman. Давай, ko'rsat. Yelga solaman, короче, tuxumni. Yelga? Hı. Bu yerga solib ko'rdingmi deyman. Bo'ldimi? To'xtang. Mayli. Yo'q, bo'ldi, kechonim, yopur, yopur. Yo'q, tiqma, tiqma. Bo'ldi, yopur. Tiqma. Oxirigacha tiqib yubor, давай, ha, до конца. Voy. E, buni qanaqa qilib olasan keyin? Ko'rinsa kerak. E, yo'q, ko'rinmaydi baribir. E, yo'q. Bo'lmaydi. E, bo'lmaydi. Bo'ldimi, tayyormi? Ha. Keyin boshqa o'zgartira olmaysan. Duda problema bor. Sizda endi ikkinchi raundda ketchup ekan. Mana sizga подарка. И anta anonis turibdi. Mana bu mezosi tuxumlari. E, tovuqni tuxumi. Xullas, ketchup olish shunchaki miyaga birinchi kelgan fikr. Bu men o'ylamaganman ham, bu yutqizish uchun kelgandim o'zi bu o'yinga. Sovg'ani olgisi kelmayaptimi? Yo'q, men kerak. Sovg'ani ko'rdingizmi o'zi? Ammo bechora bolani qaranglar, sovg'a uchun qancha harakat qilyapti. Давай, давай. Xullas, Nima ideya qilmoqchisiz? qanaqa? Ideya qanaqa? Mana Ichini sig'adimi ochamiz. o'zi? Sig'maydi bu. Mana Qopqog'idan. ozgina ochamiz, ozgina kesamiz-da, Qanaqa qilib kesmoqchi? ichiga solib, Teshiladi deb o'ylayapsizmi hozir? E, teshildi. Men bilaman-ku buni nima bo'lishini. Voy. Bu voy, bro. Ichiga ozgina to'kib yubordilar. E, sig'adi buni ichiga. To'kvardik. Sig'adi. Sig'adi, sig'adi, sig'adi. Men ushlab turaman. Siz menga tegmadimi? Yutqizdingizmi? Yo'q. Ha? Если что, qattiqroq solardim. Yana bitta tuxumimiz bor bizada. Voy. Sal ko'proq ochish kerak edi, endi bildim. Endi qanaqa qilib ochmoqchisiz? Artib yuboring ustiga. Yo'qma, yo'q. Короче, shunaqa kontentlar uchun обязательно like, obuna bosish esdan chiqmasin. Bizda tezroq 50 ming bo'lishimiz kerak. 50 ming bo'lish uchun obunani bosib qo'yinglar va ichini sizlarga ko'rsatib beraman. Obuna bilan like bosinglar. Просто ichini ko'rsatib beramiz, всё. Xullas, bizlar ikkinchi tuxumimiz, agar bu ham sinsa, yutqizganimni tan olaman. Давай, rostdan tan olasiz lekin. Va agar shu ham sinsa, yutqizganimni rostdan tan olib ketaman. Давай, sig'adimi? O. E, buni qanaqa singan sinmaganligini bilmoqchisiz. To'kamiz. Voy. Paketga, paket. Xo'p, endi buni ustini yopish o'ylashimiz kerak. Yoping. Zo'r yo'li bor, просто qo'l yuvib olishimiz kerak bitta. Xullas, bizda sirli ingredient. What the fuck? Va всё. Bro? Bu Ana nimaga yordam endi- beradi? Nima qiladi endi bu? Ha, siz ko'rasiz oxirida. Ha. E, bo'ldi, bor, yo'qol. Yo'qol, yo'q. Bo'ldi, всё. Og'zini endi skotchlab tashlaymiz, bo'ldi. Nima bo'lishini Qaychini nima bilmayman. qildingiz, bro, ana qaychini? Go'zal bo'ldi, biroq odam o'ldirganday bo'ldi o'xshaydi. Lekin bunaqa jinnichi fikr hali hech kim miyasiga kelmagan shu paytgacha. Va всё. Va, nima balo qilyapsizlar? Tushunmayapman. Bizni bombamiz tayyor bo'ldi. Men yasagan joyim videoga tushmay qolibdi, o'shaning uchun video davomida bilib olasizlar nima yasaganimni. Короче, obunachilar, biz ikkinchi raundda Zohirbeknikidan boshlaydigan bo'ldik. Like va obuna esdan chiqmasin. Zohirbek, tayyormisan? Tayyor. Tayyormisan? Tayyor. Bo'ldi. Zohirbek tayyor ekan, obunachilar qarab turinglar. 1 2 3. Sindi. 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 Yuztalik sindi. Sindi Zohirbek, sindi. Ochilib ketdi. Voy, bu Nima deb o'ylaysan, jigar, sindimi yo'qmi? 100%. Yo'ma-yo, sinmab. Dars ketganmi? Og'ir. Yo'ma-yo. O'zinglar yuvasizlar uni, menga farqi yo'q. Tushaylar. Yo'q, kerak. Yo'q, otmang. Otmang, otmang, otmang. Biz ikkinchi bo'lib mezoskin tashiydigan bo'ldik, ko'rishinglar mumkin. Bu по-любому sinib ketadi. Ataylab og'iz bilan tashiymiz, uni qarab turing. Mezos, tayyormisiz? Siznikini tashlayapmiz, birodar. 100% sinadi. Sinadimi? Garantiya bu gal endi. Agar shu gal ham sinmasa endi bilmadim. Mezos solgan, Mezos qara. Zohirbek qoch. Voy. Anaqa top. Sorry guys, menda ayb yo'q. Sinmaganmi, qara. Короче, men unaqa qilmoqchi emas edim. Ayib ketchup ichida, menda ayb yo'q. Qara tezroq. To'kmagin lekin. Singan. To'kkin. To'k. Mezos sinibdimi? Singan. Singanmi? Hmm. Voy. Chaqilib Ya ketgan. ja to'kish ham shart emas. To'kilib sinibdi, sinibdi, obunachilar sinibdi. Короче, endi okeylarni gali. Okeylarniki по-любому sinmaydi. Yo, nima deb o'ylaysan, sinadimi yo'qmi? To'g'risini ayt faqat, мужик bo'lib. Sinmaydimi? Kenga ishon. Men og'zini eshitinglar-da. Ichida aylanib yuribdi-da, men sinadi ham deb o'ylab qolman, buni presslash kerakmidi? Ну, farqi yo'q. Bolalar shu yerdamisizlar? Manikini tashlayapmiz. Yo'q. Sinmagan, sinmadi, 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 sinmadi. Давай, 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 давай. Ya singanda oqib ketgan bo'lardi-ku. To'g'rimi? Sinmaganmi? Singan. Singanmi? Yo'q, ya qo'ysangiz, bro, sinmagan, sinmagan. Suyuqlik oqdi lekin hozir. Aldamanglar, qo'yinglar. Mana qaytish yo'q qo'lga. Unaqa demanglar endi. Sinmagandir. Sinmabdi. Sinmabdi. Ko'rsat, ko'rsat, kameraga ko'rsat. Ol buni. Aday, obunachilar. Jinni. Sen jinnisan tur. Yo'q. Короче, maniki sinmabdi va Mezos bu safar yutqizdilar. Zohirbek va maniki sinmadi. Endi bo'lsa biz keyingi raundga o'tamiz. Like va подписка esdan chiqmasin. Tezroq 100 ming bo'lishimiz kerak bu kanalda ham. Nima chaqirding? Xullas, Mezuz aytyapti, Mezuz. Hı. Zohiri, Zohir qilgandan keyin chiqib sindiringlar. Ochkomiz teng bo'ladi balimiz. Keyin chigani chiqib o'ynaymiz deyapti. Shuning uchun chiqqani Zohir keyin sindiramiz. Nima deysizlar, obunachilar, bosamizmi? Bittadan like, подписка ni bosib yuboringlar, shunaqa qilamiz. Mezos aytdimi? Kommentariyaga "Mezos крыса" deb yozish ham esinglardan chiqmasin. San menga aytding, mani aybim yo'q, если что nimadir bo'ladigan bo'lsa. Bo'ldi, obunachilar ketdi bo'lmasa. Hamma o'zi bilan. Pampers. O'ylayapsizlar, Pampers. Pampers. Короче, buni yosh bolalar bir haftalab taqadi, men bir kunda 1 soat 5 minutda yo'q yuboraman. O'ziga ishlatadi. Aldos. Mezuz, Xullas. siz nima qilmoqchisiz? Xullas, bizda sirli ingredient, ya'ni to'rtta баклажка mana tuxumni qutqarib qolamiz. Kimni miyasiga kelgan shu fikr? Yozinglar. Man shu video davomida manimcha hech kim qilmagan ishlarni qildim. Shu paytda hech kim qilmagan ishlarni qildim. Shuning uchun videoga like bosinglar. Let's go. Endi bu yoqda Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'tolmayman yor yor bo'lyapti-da bizada. Короче, man salafan olganman. И biza obunachilar 3-raundga sizlar bilan birgalikda nima yasayotganimizni aytmayman. Tayyor bo'lgandan keyin bilib olasizlar. Именно maniki eng секретный narsa. O'shaning uchun videoni oxirigacha ko'rib, like, obunani bosinglar. Bo'lmasa men ham yasashni boshladim. Nima qilyapsizlar sizlar? Короче, qaranglar, men yasayotgan narsalar, ana ular shiqillanib turibdi. Men buni ichiga tuxumni soldim. Endi buni yopib, men buni o'rab, и mana bu ustiga yana bitta narsa qo'ysam bo'ldi. Bu если что Zohirbekniki obunachilar. Ko'rib qolmasin, bo'ldi, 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 bo'ldi. Videoga olish kerak atmosferani. Mana buni qarasangiz, ajoyib вообще bor. Bo'ldi. Chaqib. Jinni bu bor, jinni. Nima u? Chiqib tepaga ketdi. Mezos, siznikini tashlayapmiz, bro, birinchi. Sinadi 100% yana. Yana sinadimi? Bo'ldi, obunachi. Aktilab uzoqqa borib olganini qaranglar. Yana to'kilmasin deb. Like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin, tashlayapmiz, ketdi. Oy, ovozini eshitdinglarmi? Jigarlar, ovozini eshitdinglarmi buni? Yuztalik sindi Ovozi bu. nima deyapti, bro? Ochinglar chiqani. Zohirbek, ekran to'smasang yaxshi bo'lardi atak. Qaychi qani? O'rab tasha. Sinmadi. Sinmadimi? Qani? Sinmadi. Voy, qani? Ye! Butun. Yo'q. Ну, g'alati ovoz chiqdi-da, u anavidan chiqqan ekan, баклажка dan chiqqan butun ekan. hali. Yo'ma, yo'q. Endi Zohirbeknikini tashlaymiz, oxirida manikini ko'rasizlar. Tayyormisan sani? Давай, bo'lmasa Zohirbeknikini olamiz. Короче, Zohirbeknikini tashlaymiz, sinadimi yo'qmi, nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyaga yozib ketish esinglardan chiqmasin. Так, bo'lmasa ketdi. Sindi. Sindi 100%. Ovoz chiqdi, Charsillagan kas ovoz degan. chiqdi. Ochamiz hozir, ko'ramiz. 100% singan. Mana bu ustiga chiqib Sinmagan. sakrab tashladi. Agar sinmagan bo'lsa, Eh, bilmadim. eh, Nima bo'ladi. Singanda bu chunki. Voy, voy, to'xta. Sinibdi. E, voy, e. Ye. Ye. Muslim, namuncha yengilsin, o'rtoq. Mana bu тупой qilib. Bering. O'zi sinmabdi, obunachilar, tuxumi sinmabdi. Qani berinchi. E, otmang, otmang, otmang. Sen jinnimisan? Birinchimiz sindirdingiz, qani. Короче, Zohirbekniki ham qutuldi. Endi oxirgi bu o'zimniki qoldi, ko'ramiz. Зато, Zohirbekniki 3-marta sinmadi уже. Sizda ikkita, e? Obunachilar, Men o'zing наконец-то tozalamayapti. Eng kulminatsion nuqtasi maniki. Men parashyut qilib yasadim. Ну, fizikani bilmayman, endi uchadimi yo'qmi, farqi yo'q. Ataga yasurdim. Ну, ko'ramiz. Nima deb o'ylaysiz, sinadimi yo'qmi maniki? Sinadi. E, sanchi? Sinadimi? Endi Sen bu nima kalla deb bilan bunaqa Mana fizikaviy jigarim narsa sinmaydi deb yasagandan keyin sinadi. A? Bu kalla bilan bunaqa fizikaviy narsa yasagandan keyin sinadi. Ya, sinmaydi. Ну, tez tushadi ham deb o'ylayapman-da. To'xta, to'xta, ochib olay buni. Hop. Hop. Shamol botdi-da. Fuf, bismillah, ketdi. Sindi. Voy, qattiq tushdi. Lekin parashyut ishladi, ko'rdingmi sen? Parashyut ishladi lekin. Qani ko'ringlarchi. Manimcha sinmadi yo'q, chunki plastmassa sindi deb o'ylayapman-da. Qani ko'ringchi, bro. Sindi. Voy! Singan. Ano, parashyut sal o'xsham salafan dabdal ekanda, nima sotishyapti? Korzinkadagilar, bilmayman. Obunachilar, qanaqa qilib bilmayman, lekin nimadirlar bo'lib qolib, adashib Zohir yutib qo'ydi. Biza tasodifan lekin nimadir qilmoqchi edik biz. Ozgina o'xshamay qoldi. Kimdirlarni sharofati bilan o'xshamay qoldi ozgina. Ну, Zohirbey, tabriklayman, от души ukam, yutding san. Sovg'ani Спасибо. Olishga tayyormisan? Ha. Obunachilar, like, obunani bosish esdan chiqmasin, biz Zohirbeyga sovg'ani beramiz. Так. Hop. Qani, qani, qani. Zohirbeyning emotsiyasi qani? Viq. Ko'rsat, ko'rsat, obunachilar. Ну, bilib olganimni qarasangizchi, Zohirbey yutdi-da. Endi nima qilay, yoqqandan keyin kiyaman dedi, to'g'rimi? Sizlar kiyadi, oranglarda mana shunaqa носки kiyadiganlar bormi? Kommentariyga yozib ketinglar. Va yutdim, yutdim. Sakrasam o'lamanmi? O'lasan. Ketdi. Bro. Qochinglar, men ketdim bu yerdan. Temanglar menga вообще. Agarda video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Bunaqa videolar ko'proq chiqishi uchun va bizga yordam bo'lishi uchun обязательно obuna bo'lib qo'yinglar. Aydan ссылка lar bor, donat qilib, bizani qo'llab-quvvatlasanglar bo'ladi. Yana shunaqa zo'r-zo'r videolar chiqishida o'sha donatinglar sabab bo'lgan bo'ladi. Hammaga rahmat. Endi kalla tashlaymiz.